Bir jon edim, men himoyasiz. So'ng qildingiz deda poyasiz. Men suyangan baland qoyasiz. Ota sizdan jannat qarzim bor. Otajon so'zingiz ajab bir hikmat. Hech bir kitoblardan topmam qidirib. Umr yo'lingizda yashaydi qat-qat. Halollik ustida turar bilinib. Yo'l olmaydi siz bor yomonlar. Tovonimdan yiroq tikonlar. Baxtga to'la bolalik onlar. Ota sizdan jannat qarzim bor. Yuzingiz sahnida yashirin yillar. Mehringiz bosadi oftob taftini. O'sha siz o'tkazgan daraxtlar bilan mehnatkash qo'lingiz bir o'pib qo'yay. O'zi qand yeb bizga tutgan bol. Ochib bergan yorug' istiqbol. Bugun bizdek uning qaddi bor. Ota sizdan jannat qarzim bor. Qalbi ummon mehri dengizim. Bu olamda tanho tengsizim. O'g'lim mening deydi suyanchig'im. Ota sizni qo'yay bir bora quchib. Ishlab hech ham tinib bilmagan. Ro'zg'orim bolam chaqam degan. Farzanddan kamolim ko'zlagan. Ota sizdan jannat qarzim bor. Muhammad Alixon Jumayev ijodlaridan. Ijroda Nigora Hakimova bo'ldilar.